Assalomu alaykum, oila uchun serialining ashaddiy muxlislari va kanalimning kuzatuvchilari, obuna bo'lmaganlar va bo'lganlar. Barchangiz sog'misiz, salomatmisiz? Bugun men yana sizlarga oila uchun serialning yanada qiziqarli, hayajonli va ta'sirli onlarini havola etaman. O'g'iljon qahva olayotgan payt yonidan Emir o'tib qoladi. O'g'iljon unga tushuntirishga harakat qiladi. Emir, bilasanmi, o'sha vaqtda men shifoxonaga sendan uzr so'rash uchun borgan edim. Sen esa meni eshitishni xohlamading, deydi. Shu vaqt to'satdan Emir unga tashlanib qoladi. Uning yoqasidan ushladi. Sen nega hali ham gapiryapsan, dedi. Men bu yerga sizlarga azob berish uchun keldim. Sizlarga shunday yomon kunlarni ko'rsatish uchun men shu o'qishga keldim, dedi. O'g'iljon Emirdan juda ham qattiq qo'rqib qolgan, yuragini oldirib qo'ygan edi. Sen meni tushunmayapsan, Emir, men uzr so'rayapman, dedi yana qayta u. Shu vaqt ularni Umar ko'rib qoladi va ular tomon shoshilib Emirni itarib yuboradi. Tolga esa maroq bilan bu jangni tomosha qilib turadi. So'ng u o'ziga o'zi, o'qishimizga yana bir sog'lom fikrlaydigan odam kelibdi, dedi. Qani bir ko'raylikchi, u bilan tanishaylik, kim ekan, deb Emir ketgan tomon u ham yura boshlaydi. Yaxshimisan, dedi Umar o'g'iljonga. Ha, yaxshiman. Men undan shunchaki uzr so'ramoqchi edim, dedi. Umarning jahli chiqib, nega hadib uzr so'rayverasan, dedi o'g'iljonga. Emir yolg'iz o'tirganda uning oldiga Tolga keladi. Boya sinfda yaxshiroq tanisha olmagandik. Mening ismim Tolga, dedi. Emir esa, men esa Emirman, dedi. Yuqoridagi qilgan ishlaring meni juda ham hayajonlantirdi, dedi Tolga kulgancha. Sen ham bu apachilarni yoqtirmaydiganga o'xshaysan. Biz bir tarafdamizmi, dedi Emir ham. Shunda Tolga, shunday desa ham bo'ladi, dedi. Sen o'sha mashhur Tolgamisan, dedi Emir. Bu nima deganing, deb hayron bo'ladi Tolga. Biz o'qishga kelmasimizdan oldin yong'in haqida eshitgan edik. Unga sen sabab chekanligingni eshituvdik, dedi. Shunda Tolga, "Ha, bu ishlarni men qildim, ammo hech kimning dalili yo'q, meni qo'lga tushira olishmaydi", dedi. Ularning bu suhbatini ortilarda o'tirgan Umarning shogirdi eshitib turgan edi. Emir yana jahl bilan, "Bularning ovozi ancha balandlatib ketibdi, pastlatib qo'yish kerak", dedi. "Albatta, sening aytganingdek qilamiz", dedi Tolga ham kulib. Yangi o'quvchilar Suzemlar bilan suhbatlashib turishadi. Biror joyga borsak, bularda yaxshilab o'tirib tanishardik, dedi. Suzem, albatta, albatta boramiz, mayli, dedi. Shu vaqt sizlarning mashinangiz bormi yoki tashlab qo'yaylikmi, dedi Dora. Suzem, yo'q, menda mashina bor, dedi. Sen qayerdadir ko'rgan mana, dedi Dora Harikaga qarab. Ha, birinchi kirib kelganingizda men ham sizlar haqida shunday o'ylagan edim. Men fitnesga borgan edim, dedi. Ha, o'sha yerda ko'rganman. Hozir anchadan beri ko'rmay qo'ydim seni, dedi. Ha, men bormayapman, dedi Harika. Bilasanmi, yangi o'qituvchi keldi, borishingni tavsiya qilaman, sen bilan tanishtirib qo'yaman, dedi. Harika indamay qo'yadi. Shu vaqt ularning oldiga O'g'iljon keladi. Wonderfulim, men bozorga ketyapman, menga omad tila, dedi. Harika kulib qo'yadi unga qarab, nima qilishini bilmay. U yonidagi qizlardan O'g'iljon sababli uyalayotgan edi. So'ng, "Mayli, men bora qolay, Umarga yetib olay", deb O'g'iljon yugurgancha ketadi. Shu vaqt qizlardan biri, "Yo xudoyim, shu bolani ko'rsam asablarim o'ynab ketadi, uni juda ham yomon ko'raman", deydi. Ikkinchisi esa, "Qo'yaver, e'tibor berma. Nari borsa uni faqat dars vaqti ko'ramiz, boshqa paytlar ko'rmaymiz-ku", deydi. Shunda Emirning singlisi, "Bular bir-biri bilan o'zaro gaplashsa kerak, chunki bu o'qishda ular bilan kim ham gaplashardi", dedi. Harika indamay turadi. Susem esa ularga e'tiroz bildirmoqchi bo'lgan payt Emir kelib gapni bo'ladi. Qizlar, "Soat 4 ga issiq tosh massajiga gaplashib qo'yganman", dedi. "Juda ham yaxshi qilibsiz", deb xursand bo'ladi singlisi. "Bunday og'ir kundan keyin juda ham yaxshi ketadi", dedi. Dori esa, "Sevgilim, juda ham yaxshi o'ylabsan", dedi. So'ng ular xayrlashib ketishadi. Susem esa jahli chiqqancha Harikaga qarab, "Nima uchun O'g'iljon bilan sevishgan ekanligingni aytmading", dedi. Harika esa, "O'qishning ilk kunidan o'zimning hayotim bilan tanishtirishni xohlamadim. So'rashsa albatta aytaman", dedi. Bozor avjida, xaridorlar bilan girdolgan. Hamma o'z mahsulotini maqtab-maqtab sotish bilan ovora. O'g'iljonlar ham bo'sh kelmaydi. Sevishganlar kuni yuragimning ovozi lavanda, qani kelinglar, olib qolinglar, deb baqira boshlaydi u bozorda. Umar kulgancha, "Bo'ldi endi, bunchalik ort bo'rttirib yuborma", dedi. O'g'iljon esa yanada baqirishda davom etadi. "Kening, yurtdosh, kening, sevgilingiz bormi? Mana bulardan oling", deb u mahsulotlarini baqirib-baqirib sota boshlaydi. Ularning mahsulotlarining savdosi juda ham yaxshi ketyapti. Yetlar xursand, bir-birlariga qarab, "Qara, yarmini sotib bo'ldik, yana ozgina sotsak, barchasi tugaydi", deydi. Orxan qarz olgan sutxonning oldiga keladi. U mumzam bo'lgancha, "Sizga nima deyishni ham hayronman.
Yana baxtsiz hodisa ro'y berdi va pulni to'play olmadim dedi. Yana biroz bir oy bersangiz vaqt dedi. Shunda boyiga sutxo'r o'ylab turadi-da, yana ustiga qo'shiladi dedi. Bilaman, bilaman dedi Orxan. So'ng mayli, sen bora qol deb Orxanga javob berib yuboradi. Orxan ketgach boyiga sutxo'r yonidagi yordamchilariga bu eshakka tushuntirib qo'yinglar, qarz olib bermasak qanday bo'lishini dedi. So'ng yordamchilari Orxanning ortidan ketishadi. O'g'ilchalar mirg'ib savdo qilishayotganda narroqdan meva ko'targancha uch yigit kela boshlaydi. Ana ularga qara dedi ular bir-biriga. So'ng umirlarning oldiga kelgancha qani bu yerdan ketinglar, bu yer bizning joyimiz dedi. Shunda o'g'ilcham bu yerda hech kim yo'q edi, bo'sh turgan edi. Endi sizning joyingiz bo'lib qoldim dedi. Ha, xuddi shunday bo'ldi dedi yigitlardan biri. So'ng ketinglar dedi. Ular joy talashib urushib ketishadi. O'g'ilcham mayli mayli ketamiz dedi. Umir esa yo'q ketmaymiz dedi. Shu vaqt yigitlardan biri zo'ravonlik qilib o'g'ilchalarning yashiklarini tepib tashlaydi. Yashikning ustida sotayotgan mahsulotlari sochilib ketadi. O'g'ilcham e'tibor bermaydi. U Umirni ushlashga harakat qiladi. Bo'ldi, bo'ldi, janjallashmaylik, keta qolaylik dedi. Umir esa bunday adolatsizlikka chidolmaydi. O'g'ilcham sabab u ham janjallashmasdan ketadi. Orxan uyga qaytib ketayotganda ortidan boyiga sutxo'rning odamlari keladi va Orxan deb uni chaqirishadi. Senga salom aytib yuborishdi deb u Orxanning turli joylariga ura boshlashadi. Og'iz burunlari qonab ketadi Orxanni. Tinmay do'pposlashda davom etadi. Orxanning ularga kuchi yetmaydi. Shu vaqtda narroqda telefonda gaplashgancha kelayotgan Umir ularni ko'rib qoladi. Amaki deb yugurib keladi va boyiga bezorlarni urib haydaydi. So'ng narroqdan yana mahalliy odamlar ham keladi. Urush bo'lyapti deb ular yugurib kelib yordamga shoshilishadi. Odamning ko'payib ketganini ko'rgan bezorlar qo'rqqancha mashinaga o'tirib qochishadi. So'ng boyiga mahalladagi odamlar militsiya xodimini chaqirmoqchi bo'lishadi, lekin Umir "Yo'q, yo'q, kerakmas, kerakmas, chaqirmang, hammasi yaxshi" deydi va chaqirtirmaydi. Umir amakisining qo'lidan yetaklagancha chetkaga olib o'tkazadi va "Amaki, burningiz qonayapti, yaxshimisiz?" dedi. Ha ha, xavotir olma, men yaxshiman. O'zing qandaysan, Arslan o'g'lim dedi. Men yaxshiman dedi. Amaki, u odamlar kim, sizdan nima xohlashadi dedi. Shunda Orxan, bilasanmi, o'g'iljonni qutqarish uchun advokat yollagan edim. Shunga foizga qarz olganman 10 ming, u ko'payib 20 ming bo'ldi dedi. Oho, bu juda ham katta pulku dedi. Ha o'g'lim, sen xavotir olma, sen qayg'urma, o'zim hal qilaman dedi. Barchasiga men aybdorman. Agar o'sha bola bilan urushmaganimda hozir shuncha ish bo'lmas edi dedi. Yo'q, sen o'zingni qiynama o'g'lim, sening aybing yo'q dedi. So'ng iltimos, Umir, uydagilar bilmasin, bolalar xavotir olishadi, ular siqilishadi. Men buni xohlamayman, barini o'zim hal qilaman dedi Orxan. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, meni yana o'z odatimga sodiq qolgan holda sizlarga videoning keyingi qiziqarli kelajakdagi bo'lib o'tadigan voqealar rivojini taqdim etaman. Demak, Asiya xasta bo'lib qoladi. U uyida sinalib yotganda Duruk uni shifoxonaga olib keladi. So'ng Umir ham shoshgancha yetib keladi. Asiya, yaxshimisan? Duruk shifoxonada ekanligingni aytganda birinchi bo'lib bu yerga keldim. Juda ham xavotir oldim dedi. Xavotir olma, men yaxshiman dedi Asiya. Shunda Duruk, xavotir olma, u yaxshi, doktorlar tahlillarni olishdi dedi. So'ng Emilga qarab, Emil, sen opangni tepasida turgan xopmi, men akang bilan tashqariga chiqib kelamiz dedi. So'ng Umir va Duruklar tashqariga chiqib ketishadi. Duruk Umirga qarab, Umir, Asiyaning ahvoli unchalik ham yaxshi emas. Doktorlar undan analiz tahlillarini olishdi. Uning organizmida kerakli vitaminlar yo'q, sovuq ham o'tib ketgan. Shifokorlar bu zotirjam kasalning boshlanishi mumkin deb tahlil qilishyapti dedi. Umir juda ham qo'rqib ketadi. Xo'sh, tushundim. Tuzalish mumkinmi dedi. Ha, unga juda ham qattiq e'tibor berish kerak. Kerakli organizm uchun zarur bo'lgan ozuqalarni yeyish kerak dedi. Agar sen yo'q demasang, sizlarga tirgak bo'la olaman. Agar Akif Atakunni puli kerak emas, o'z u bizlarga dushman deyishning esa hozir umuman keragi yo'q dedi. Hozir bu gaplarni o'rni emas dedi. Lekin Umir, yo'q, sen xavotir olma Duruk, men singillarimga o'zim qarayman, o'zim hal qilaman dedi. Aminmisan dedi Duruk unga qarab. Agar amin bo'lmasang, ayt iltimos, Umir qabul qil dedi. Lekin Umirning g'urur-g'urur Durukdan yordam olishga yo'l qo'ymaydi. Yo'q, singillarimga o'zim qarayman dedi. Shundan so'ng Duruk cho'ntagidan pul chiqaradi va Umir, hozir shoshilinch ravishda olishing kerak bo'lgan vitaminlar bo'ladi. Mana bu pulni ol, ishlatasan dedi. Duruk pulga bir muddat termulib turadi. Yo'q, sog' bo'l. Rahmat senga Duruk degancha u Asiyaning oldiga kirib ketadi.
Sizlarga kino haqida yetkazib berayotganlarimiz hozircha shulardan iborat. Like va obuna tugmachasini albatta bosib qo'ying. Meni mehnatimni qadrlab, o'zingizni yanada qiziqarli voqealar videolari chiqayotganidan ogohlantirish uchun. Kanalimga obuna bo'lish sizlarga faqatgina foyda keltiradi, zarar keltirmaydi. Iltimos, obuna tugmachasini hamda like tugmachasini bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sabr va toqat bilan tinglaganingiz uchun esa alohida minnatdorchilik bildirib o'taman. Sizlar bilan Laylo Mahmudova bo'ldi.